Ve uzif Peygamber Aleyhisselam mehmonga çakırıldılar deb aytibdi. Mehmonga çakırılganda ham bazı bir odobları var. Boriladi, o'z vaqtida boriladi. Ve borganda inson gohida o'ziga bir sherik bo'lib qolsa-chi. Aytaylikki kafega chaqirildingiz. Bora falon kafega o'tib boraylik, bir mehmon qilib qo'yasizlarmi deyapti. O'sha paytda sizga bir sherik chiqib qoldi. O'z bilan birga ovorishingizga to'g'ri kelib qoldi. Nima qilasiz? Payg'ambar alayhisalomdan ikki xil ko'rinish bor bunda. Birida borganda mehmonga chaqirilgan uyiga kirib ketayotib o'zi bilan birga bir insonni ovorganlar. Yur deb turib. Yana birida esa o'zi bilan bir insonni ergashib oluvdi, eshigini tagiga yetganda mehmon qiluvchiga qarab turib aytdilar. Mezbonga qarab. Mana bu aytilmagan edi. Agar ruxsat bersang kiradi, ruxsat bermasang kirmaydi deb aytganlar. Ikki xil ko'rinish bor. Madinadagi ustozlarimizdan biri aytadi, bundan shunday bir foyda olinadi deydi. Agarda borsangiz, cho'ntagingizga ishonsangiz, o'zingiz bilan birga olib keling. Ya o'zim qarab ko'raman bunga. O'zim qo'shib ko'raman. Deb ishonsangiz, olib keling. Yoki o'zim u odamni masalan qo'li kengroq, imkoniyati kattaroq odamligini bilasiz masalan. Bitta chaqirgan odamingiz bilan o'shni hech narsa qolmaydi. O'shanga 100% amin bo'lib turgan bo'lsangiz, bir belgilar ishonlar raqibqasida undan oldin o'zingiz bilan birga olib ketaverasiz. Yo'q, agarda u odamning imkoniyati yo'qroqligini bilsangiz, qo'li yupqaroq odamligini bilsangiz, xuddi payg'ambar ham qilgan ishni qilasiz va o'zingizda ham imkon bo'lmay turgan bo'lsa, ochig'ini aytasiz. Bu odam yo'lda kelib qoldi, xohlasangiz kiradi, xohlasangiz kirmaydi deb ochig'ini aytib qo'yilaveradi. Mana shunday bir o'rinlari bor ekan. Alloh subhanahu va taolo bizlarni ahvollarimizni isloh qilsin. Endi bu oxirgi o'rin bir xaratiroq ko'rinishi mumkin. Bu arab olamida bu oddiy holat. Ochiq gaplashishlik. Bizni o'zbek olamimizda rioya andishani juda ham bir chuqur ko'rinishlari bor. Juda ham rioya andishalimiz. O'rni kelganda buni arablar maqtaydi ham. Bizdagi rioya andisha odoblarimizni ko'rib, lol qolgan arablar bor. Arablarga o'xshagan ulardan ham qo'polroq qilib aytganda nagiliroq xalq bor. Ular chechen xalqi ekan. Chechen xalqi juda ham ochiq ekanda. Biron bir joyga choy ichgani borishsa ham, taomlangani borishsa yoki mehmon chaqirishsa bir-biri bilan ochiq gaplashishar ekan. Mehmon choyini cho'rar ekanda chiqib ketadi, men to'layman ham yo'q ekan ularda ba'zilarida. Hamma o'zi turib ketar ekan. Sen o'zing to'laysan deb ochiq gaplashishar ekan. Bizning o'zbeklarda mana shu tarafdan biroz o'rni kelgan aytayapman. Endi bu joylarni bir keyinchalik qirqib yuborishsa ham bo'laveradi. Bizni urf odatlarimizga, o'zbekchiligimizga oid gaplar bu. Bizda nima qilinadi? Yo'q, men to'layman qilinadi gohida. Qodir bo'lsa bo'lmasa, bu yaxshi bu. Gohida qodir bo'lmaydigan o'rinlari bor. Va gohida bir-birini bo'yniga ilib qo'yishadi. Sen eriksan, ko'pdan beri erimga qo'yding-ku deydi. Sen deydi, ko'pdan beri deydi, sen deydi, haliginda falon ishdan kelgan eriman degan sen erimayapsan, qachon eriksan deydi, bo'yniga majburlab ilib bir narsa qilib haligin taomini yeyishadi. Shunday o'rinlar ham bor. Lekin aytamizki, bunday o'rinlarda payg'ambar aleyhissalom aytdilar, musulmon odamni puli, mo'min odamni puli, moli qachon ko'ngildan chiqsagina halol bo'ladi. Darhol shu bo'yniga ilib yuborishlar bu bizni millatimizda ko'proq topiladi. Shu boyagi chechenlarda umuman bunaqa narsa yo'q ekan. Shular bilan yurgan insonlar aytadi, umuman bunaqa narsani yo'q deb aytadi. Ochiq gaplashishar deydi, puling bo'lsa kirib ye, puling bo'lmasa men o'zim qonimni to'yg'izaman deydi deb aytishar ekan. Yoki bo'lsa bir-biridan ochiq so'rar ekan, imkoning bo'lsa qilib tur, men senga nima qilib beraman deb ochiq gaplashishar ekan. Endi bulardagi juda anaqa ekan. Yuqorida aytdik, sal nagliroq ekan bu xalq. Endi shariatga muvofiq ish tutgan yaxshi. Urf odatimizdagi ba'zi bir go'zal odoblarga agar cho'ntagimiz baland bo'lsa, amal qilganimiz yaxshi. Shunda ham o'zimizning cho'ntagimizga, birovning cho'ntagiga emas. Yo'q, sen er deb turib, birovni bo'yniga ilib qo'yishlik bu biroz to'g'ri kelmay qoladi va o'rtadan nafratni paydo qiladi. Keyin o'zbekchilik bitiga ayta olmaymiz, keyin orqasidan gapirib yuraveradi. Mana shu to'g'izda mana shu deydi meni, mana qayer tushirdi bu deydi. Orqasidan gapirib visir-visir gap. Hamma yo'q, keyin do'stlik rishtalari ham uzilib ketgan. Shuning uchun g'iybat ko'p. Yuziga tars gapirishlik yo'qligi uchun nima ko'p bizda? G'iybat ko'p. Alloh subhanahu va taolo ahvollarimizni o'zi isloh qilgan bo'lsin.